Mana ekan kanalimiz a'zolari, Dakan ishqibozlari uchun mana Dakan bozoriga ham kirdik. Bu bozorni отдельно обзор qilamiz. Buni qiziquvchilari bo'ladi bo'ladi. Dakan boqqanlar yashaydi. Bugun 2026-yil 18 yanvar, hafta kuni, yakshanba, Rimaki qush bozoridamiz. Namangan Rimaki qush bozoridamiz. Aka, zayt nima buni? Ha, chiroyli gapirib turibdi. Zatini bilmaymiz deyishyapti. Narxini qancha aytasizlar? Narxini qancha aytdilar? Narxini qancha aytdilar? 300 dollar narxi aytishyapti mana ekan. Lekin hali jo'ja ekan. Keyingisi tulaq xo'roz ekan mana ekan. Bu narxini qancha aytasiz, aka? 500 dollar narxi aytishyapti. Keyingi xo'rozimiz jo'ja ekan bu. Narxini buni qancha aytishyapti, aka? 500 dollar. 500 dollar narxi aytishyapti mana ekan. Zayt qanaqa, aka, buni? Zatini bilmaymiz zatini. Lekin katta zo'r xo'roz ekan. Katta xo'roz ekan. Buni qancha aytasizlar, aka? Egasi yo'q ekan buni. Rizqimiz şeyde ekan. Qonun sohasiga xurmoshlik, muzlatgich, televizor, Videoga olsa bo'ladimi? Xrustal, pech, to'plam hamda turli sovrinlar. Keyingi xo'rozimiz mana ekan. Keling, omadingizni sinab ko'ring. Tushishinglar mumkin. Juda katta bu, lekin zo'r xo'roz ekan. Tushlari ham o'sha tulaq xo'roz ekan. Muzlatgich, 1 million so'm so'rab turishdi mana ekan tulaq xo'roz. Pech, aloqa, Mana ham sizdanmi? Buni qancha deyapsiz? 2 million so'm aytishyapti. Bunisi jo'ja ekan buni. Qaysi oyda chiqqan, aka? Martda chiqqan jo'ja ekan. Aprelda, mart oxirida. 10 ming so'm evaziga Qiziqqanlar uchun 99 kodi bilan 787 787 13 13 raqamlariga telefon qilib aloqaga chiqishingiz mumkin mana ekan. Navbatdagisi mana ekan. Makollari ekan mana ekan. Hammasi jo'ja ekan, aka. To'rttasi tuxum qilar ekan, tuxumlayotgan ekan. Komplekt olganga 800 ming so'm. Doniga 150 ming so'mdan deyishyapti mana ekan, ko'rayotgan. Qiziqqanlar uchun telefon raqamlarini aytib ketamiz. 93lik ha. 946 72 74 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin. Albattaki oq lakan ekan mana ekan. 2,5 million so'm narx aytishyapti jupiga. Lekin ikkalasi ham jo'ja ekan. Bitta partiyami ikkalasi? Ikkalasi bitta partiyami? Ikkalasi bitta partiya may oyida chiqqan deyishyapti, lekin bo'ylari yaxshi ekan. Qiziqqanlar uchun telefon raqamlarini aytib ketamiz. Aytavering, aka. 91 kodi bilan 345 11 25 ha? 11 23. 11 23 raqamlariga qo'ng'iroq qilishingiz mumkin mana. Aloqaga chiqaverasizlar qiziqqan. Makyollarni mana gigantlar yetib keldi mana. Aka, necha puldan ekan makyollar? Necha puldan ekan? 600 ming so'mdan narx aytishyapti. Xo'roz ekan, xo'rozi ham katta ekan. Demak, buni. Xo'roz ham sizdanmi, aka? Xo'roz ham sizdanmi? Qancha deyapsiz ularni? 1 million so'm ekan xo'rozni narxi. Lekin xo'roz zo'r katta xo'roz ekan. 93 kodi bilan. Qaytaravering, aka. 575 571 75 63 raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin mana. Navbatdagi mana ekan jo'ja ekanmi? Aka, necha pul aytasizlar narxini? Qaysi? 1,5 million so'm narxi aytishayotgan ekan. 91 kodi bilan 624 26 26 raqamlariga aloqaga chiqishingiz mumkin mana qiziqqanlar uchun. Jo'ja ekan, lekin bo'ylari zo'r ekan. Navbatdagi xo'rozimiz mana ekan. Bilishmas ekan, egalari bermas ekan. Xo'roz ishqibozlar uchun bemalol kelishni tavsiya qilamiz. Bu joyda juda ko'p. Katta ekan, Dakan bozorining o'zi juda katta bo'lar ekan. Bu joyga mana Dakan bozoriga to'g'risiga birinchi marta kelib turishim, endi biz to'liq tushunmaymiz. Xo'roz savitishga mana ekan. Yasama xo'rozlar ham bor ekan. Aka, bordi. Qanchadan ekan? 150 ming so'mdan ekan bir donasi. Bundan tashqari mana tumshuqlarga qo'ygan har xil. Xiga bor, qadog'iga Mana bor. fazonga qo'yiladigan, ha? Ochki, makiyollaga ochki. Makiyollaga ochki ekan. Opa, telefon nomeringizni aytib ketasizmi? 99lik 99 kodi mana bu ekan. 394 394 12 25. 12 25 raqamlarga aloqa chiqishingiz mumkin. Kimgadir agar kerak bo'lsa, mana ekan. Hamma narsa bor ekan. Ma egalari. Ma telpani yegan. Yana bitta jo'jamiz mana ekan. Bu ham biroz chiroyli ekan. Vyetnamga shamo. Parodi Vyetnamga shamo gibrid bo'lib chiqqan ekan mana ekan. Narxi necha pul ekan? Narxi 1 million so'm. Narxi 1 million so'm ekan. Qaysi oyda chiqqan? May 16-sida chiqqan. 16-mayda chiqqan deb aytilaman. Telefon nomeri aytasizmi aka? 93lik 93 kodi bilan ekan. 132 132 83 83. 83 83 raqamlarga aloqaga chiqishingiz mumkin. Qiziqqanlar uchun mana ekan. Yangidan yangilar chiqaveryapti mana ekan. Bu joy juda katta ekan mana. Bozor o'ta katta ekan. Mana navbatdagi xo'rozimiz mana ekan. Gigant mana ekan, haqiqiy. Lekin hali yoshi juda kichkina ekan. Bu ham hali endi ko'tarilib chiqayotgan xo'roz ekan. 1,5 million so'm narx aytyaptilar. Telefon nomerlarini shu yerda sotib yuborman, mana shu xolos deyaptilar. Lekin juda zo'r xo'roz ekan. Bemalol kelishingiz mumkin. Bemalol kelishingiz mumkin mana ekan. Mana shu joyda obzorimizni to'xtatamiz Dakan bozoriga. Keyingi manzilimiz mana sayroq qushlarga qarab ketyaptik mana. Instagram orqali kuzatayotganlar to'liq videolarimizni YouTube'dagi Tirik olam kanalimizda to'liq ko'rishingiz mumkin. Kanalga yangi kelayotgan mehmonlar obuna bo'lishni unutmaymiz.